Yaqinda bir qadrdonlarimizdan birlari kamoli muhabbati kuchlik Rasulullohga, shu bola 10 kun Rasululloh bilan birga yashayman, 10 kun Rasululloh yashagan shaharda yashayman, 10 kun Rasululloh olgan havodan man ham nafas olaman deb Madina Munavvaraga o'zi elektronlik hujjatlarni qilib, cho'ntagiga pulni solib, gruppa qo'shilmasdan o'zi ketdi-da. Aytadi, Madina Munavvaraga bordim. Гостиница deydi, $7 ekan deydi bir kishiga. Bir kunlik. $7. Shunday pulni berdim. 2 mahal ovqati bor ekan deydi. Ovqatlandim. Rasulullohning masjidlariga chiqdim. Kunduzi bilan Rasulullohning nimalarida turdim. Kechqurun kirdim, ovqatlandim, yana masjidga chiqdim. Kechqurun yotgani kirib cho'ntagimga qarasam pul yo'q. Tushirib qo'yibmanmi? Nima bo'ptiki, yo'q. Ertasiga ertalab bir kecha bir kunduz bo'lganligi uchun chiq dedi. Pul yo'q. Qayerga borishimni bilmay to'g'ri Rasulullohning masjidlariga bordim. Hech qayerga qaramadim. To'g'ri masjidlariga borib bitta ustunni tagida o'tiraverdim deydi. Sallallohu alayka ya Rasululloh, assalatu vassalamu alayka ya Rasululloh deb salovat aytib, zikr qilib, namoz o'qib, tahorat bo'lsa chiqib, yangilab, chanqasam o'sha yerda turgan zamzamdan ichib 3 kun o'tdi-da deydi. Qarang, 3 kun o'tdi-yu, issiq ovqat yo non-pon u qoringa kirmasa qaltirar ekan odam deydi. Oyoq qo'llar qaltirashni boshladi deydi. Ichimdan deydi bir o'y keldi deydi. U o'yamki, yo Rasululloh, men sizni mehmoningizman degan o'y hali tugagan yo'qda deydi. Qarang, men sizni yo Rasululloh mehmoningizman degan o'y keldi-yu, hali tugagan yo'q. Yelkamni bitta odam shunday ushadi deydi. Ne qarasam qo'lida saboyi turibdi deydi. Qarang, qo'lida saboyi turibdi deydi. Yarim nimada sharbat, 2gami 3ga bo'lingan bo'lichka, ichida falkaga o'ralgan oq po'kay osh, oshni tepasida tovuqni go'shti deydi. Haligini hovuri chiqyapti deydi, ochsam deydi. Rahmat aytaman deb qarasam yo'q deydi. Ketib o'tdi deydi. Sekin chekkaga olib o'tib, bu burchakroqqa borib bo'lib yedim deydi. Yappanov ko'zimdan yosh oqyapti deydi. Yappanov ko'zimdan yosh oqyapti. Shunchalik tezob. Shunchalik hali tilimda aytganim yo'q. Qalbimda, miyamda ikkovi chamma bo'lib o'yladim xolos deydi. Qorinimni to'yg'azdim, rosa yig'ladim deydi. Rosa yig'ladim deydi. Namozni o'qib tahoratimni yangilayman deb shunday eshik tagiga borsam bitta odam alang-jalang qilyapti. 3 ta bola deydi. Bir mahal yaqinlasam meni to'xtatishdi, aytdi tarjimon kerak emas deydi. Biz 3 kishimiz 4 kishilik joyda yashaymiz. Bitta seni biz mehmon qilamiz. Yur biz bilan. Yotoqxonang bepul, yeb ichishingni biz qilamiz. Yur biz bilan. Biz shu yerda 4 kun turamiz. Xo'p dedim, yo'q ham demayman-da deydi. 4 kun turishdi, ular Makka ga ketishyapti-yu. Men so'radim. So'rasam hozir deyishdi, Rastashinni tarjimonni chaqirishdi deydi. Men so'radim, nimaga meni bular 3 kundan beri mehmon qilishyapti? Yotag'imni ham, oziq-ovqatimni ham qilishyapti. So'rab berchi, imon ishorada tushunmayapman. Desa, bitta bola yig'labdi-da. Rasulullohni tush ko'rdim men. Mani masjidda bitta mehmonim bor. Shu bolani surati ko'rsatildi. Shu bolani mehmon qilib joy qilib beringlar, men sizlarni shafoat qilaman dedilar. Shu suratni biz 3 kun oqtardik-da. Mana biz 3 kun oqtardik. Ana bugun kecha topuvdik, olib kirib mehmon qilyapmiz. Biz endi Makka ga ketyapmiz. Agar ko'rishsak o'sha yerda ko'rishamiz. Bo'lmasam Alloh qiyomatda ko'rishlikni nasib qilsin. San tufayli men sahobaga aylandim deb $500 berdi deydi. Allohning mehmoni bo'lib borganingda duo qilib qo'yasan deb. Qarang.